Ay, talabam bo'libdi. Ertalab bo'lib chiqamiz. Bu boyni o'g'irlagan 20 ta. Hali boy ketmagan uyga. Qani pechkada o ovqat bor ekan, yeymiz pechkada. Qornim to'ymadi. Boydan bitta odamga qanaqa ovqat berar ekan? Boydan so'raydi. Ishlab topgan pullarim emas. Assalomu alaykum, boy aka. Yana san bo'lmishmi? Ovqat bering, ovqat. Ish bor, ish ishlaysanmi? Keyin Yo'q. ovqat beraman. Pulga sotib olaman. Tovug'imni sotdim. Bitta tovug'imni sotdim. O'zi tovuqing bormisan? Tovug'im uchta. Bering, qanaqa ovqat berasiz? Bitta olmos. Boshda ber pulni. Yo'q, boshla ko'rsating. Unda olib kelaman, necha ko'tingni qisib shu yerda tur. Bir joylarga ketib qoladigan bo'lsang, qara lekin, urib o'ldirib tashlayman. Normalniy ovqat bering lekin. Bitta almazga po'q ham bermaydi hayotda. Beradi-ku, $100 degani. Bitta olmos $100 ga qancha ovqat olsa bo'ladi? Bor, o'shalardan ol desa. O'shalar ketib qoldi boya. Unda meni yonimda kelma. Tovuqingni pishirib yesang bo'lmaydimi? Tovuqim uchta qoldi. Ko'paytirib pishirib yeyver bittasini katta qilib. U bittasini yevorsak, endi yeyaversak nima bo'ladi? Dahshatgina savdo bo'ladi. Man senga saxiylik qilib Fanta beraman. Fanta? Ko'k xiylisi. Yo'q, menga ovqat kerak. Me, Ya bonusiga bonusiga me. Bitta. Yana bitta ovqat berishingiz kerak-ku. Me. Ol mani pulimni ber. $100 ga shunday Amerikada o'zi $100 $100 emas. Atiga 1000 so'mlik oladi. Atiga 1000 so'm bu. Atiga 1000 so'm? Да. 1000 so'm atiga u Mana Amerikada. tovuqlardan olasizmi? Sizga ham yoqadi lekin bu tovuqlar. Qani? Yomon zo'r mana. Ranglarini ko'raychi. Fanta qanday ekan, Fanta? Ranglari bir xil-ku. Nimasini ko'rasiz uni? Mana yana hozir tug'dimi? Voy, qarab tur. Tug'. Tug'. Hozir men ko'rib turay, Qoch. tug'. Tug' biling. Bola tug'adi deymi? Qaysi biri tug'adi, shu xotin bo'ladi. Men bu Bo'ldi, menga yana bitta olmos berasiz. Men bu tovuqni bitta olmosga sotmoqchi edim. Olmos bering menga. Bitta olmos bering. Nechta olmosga olgansan shuni? Bitta olmosga? Ha, bitta olmos bersa tamammi? Kelganimdan ko'tingga tiqding, qo'limga kelganidan pulni ko'tingga tiqding. Tushundingmi, dalba? Ne? Men Fanta beraman, men bonusiga Fanta. Butulkasini qaytib berasan lekin. Hozir beraman. Mana dalalar qilding-ku hamma yoqni. Mana dishini nima qilasiz? Bitta olmosga alishasizmi? Yo, yana bitta dishini ber. Hozir uni keyinroq ochib beraman. Mana hozir beraman. Pechenye yemoqchiman. Блин, manmi? Ya, tiqilib qolmaymi? Mana bittasini ko'paytirib bo'lmaydi ya. Ha, siz o'ldirdingiz, ertagacha bitta ko'paytirib bo'lardi balkim. Mana butulkasini oling. Qani, qani? Mana butulkasini nechi puldan? Mamitga bor-ku, Mamitga nima qilding? Mol olib kel, mol. Qo'yi junni kerakmi? Yo'q, Kiyim kerak emas. tikasiz. Yo'q, shart emas. Birovlarga kiyim tiktirtirasiz. Yo'q, shart emas. Ovqat olib chiqib bering boyagidek. Bitta olmos beraman. Qornim och Yo'q, bo'lib ket. ketyapti. Bor, mana shu bitta olmosing bor, o'zingni qo'y, ana o'zing yoningga bor ekan. Ya bormaydi endi, beravering. Tovug'imni o'ldirmasangiz bormaydi. O'ldirsangiz boradi menga. Tak. Shoshilmay turchi. Zo'r ovqat bering lekin. Voy. Zo'rmi axir? Да, чёткий. Bonusi yo'qmi uning? Bonusi bor. Fanta yana. Fanta ham bor Nechta? edi qo'limda. Bitta o'zi. Давай. Yana bittani sal so'ngroq beraman Fanta. Almozlarimni cho'qqaytirgani tez. Ikkita, bitta. Чё-то bugun san oshqozoningga yangilik tushyapti-da, ya. Mana bittadan to'ldiradi-ku qornimni. Bitta olib bering Fanta. Bor, pulop ye. Pulopchi bor. Pulop ye. Mana Fantani idishiga yana bitta tarvuz olib chiqib bering. Bor. Pulop ye, yana bitta. Almos. Ikkita beraman yana. Tarvuzdan boshqa narsa bering. Tarvuzdan to'ydik, короче. Tarvuz bo'lmasa, так, unda man sanga Tayyorlab turavering. Sabzi beraman. Pechenye bilan sabzi beraman, pechenye bilan. Hali kelmay tur, hali kelmay tur. Nega? Kelmay tur, kelmay tur. Keldim. Keldingmi? Ana. Tayyorlab qo'yibman hozir inventarimda nima bor? Pechenyeng bor kissamda. Hozir mana. Bunga qo'yding juni nimaga kerak? Bilsan, men Fanta. Bu safar Pepsi ham keldi. Da, qani meni bitta olmazim. Tashla. Men qo'yding junini nima qilmayman man, olmayman man. Ikkita olmosga ketadi mana shu. Yo'qol, yo'qot. Men o'zingga sotaman shuni. Bor, ikkita olmozim olib kel. Mana ustida yotasiz mazza qilib. Yo'q, rahmat, o'zim 1000 dollarlik nimam bor. Mana basseynga tushasiz, ichida ustida yotasiz. Almozim qolmadi. Tovuqimni sotgandan keyin beraman. Qarzsan, turib qol, 2% qilib olib kelib berasan. 3 ta qilib olib berasan. Yo'q. Yo'q. Ichib bo'ldingmi Pepsi'ni? Ber bu qutisini. Pepsi'ni ichgim Idishini. kelmayapti. Idishini tez ich. Ich deyapman senga. 3. 3. To'xtang. Voy voy. Ber Qani tezroq. mana. Ber. Butilkasi kerak emas menga. Men ushlaman bitta. Man buni. Fantani ich. Mana tuxum to'qibdi. Ol. Chiqay. Ich. Tez hozir. Mana bu tovuqning og'ziga tiq suvni. Ya bu ko'taribdi-yu, давайте ko'paytir. Qaysi biri qotilligini bilamiz hozir. A bir kuni senga bir latifa aytib beraymi? Yo'q. Man hayot ijodida bunday narsani aytib beraymi? Ha. To'xta, ish qilmay tur, aytib beraman. Yuzimga qarab tur, xolos bo'lgan. Ayting. Qarab tur. Bir kuni ya men yana dim ko'p sayohat qilamanda, bitta бомж bor edi. O'sha бомж, ya'ni o'rtog'im, sizni o'rtog'ingiz tovuq ekan dedi. U men tovuq degan jo'ram yo'q-ku desam, u aytdi, yo'q, ismi tovuq ekan desa, keyin aytadi, kelin esa hasharot desa bo'ladimi? Вообще qotib kulay debman mol. Hasharot chayon bo'lsa chayon. Agar asabi chiqsa, tovuqni asabi chiqsa, chayonni yeb qo'yadi. Ha. Men o'zim shu gapni eshitganimdan so'ng sal o'ylanib. Bu butuni bitta o'qdan oldingiz bu yoqqa bering. Ber, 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 ber. Ber, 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 ber. Ichdingmi suvni? Ichdingmi suvni? Ber, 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 ber. Men tovuq Tashla. Men senga juda ham ko'p fantalar olib beryapman. Pulni ham buni 3-4% qilib qaytarasan, tushundingmi? Yo'q. Qaytarasan yo'qmi? Xo'p, mayli, senga скидка dan menga ham video olishasan, bola. YouTube bormi sizda? Yo'q, men boy, men boyligim barchasi o'zi YouTube'dan-ku. Bu yog'iga keling. Mana Yesam? bittamiz yeyishganimizda. Menga 2% qilib berasan, men. To'xta, men fanta. Tiqilib qoldim. Ne, men Pepsi ham beraman senga. Ich, давай. Tashla bu yoqqa. Pepsi kerak emas menga. Pepsi ichmaysan? Mayli, kola bor, kola. Coca-Cola. 101 ta ko'rib chiqay esimdan chiqib ketdi. Esingdan chiqib ketibdimi yo qo'llaring qichib o'g'irlaging kelib ketdimi? Yo'q, esimdan chiqdi. Bitta ovqat mayli yeyman. Qorning to'q bo'lsa yeysanmi nimamga? Yo'qol. Chiq uydan. Bor, hozir monster keladi, keyin monster keyin seni ana shungni ko'rsatadi. Yo'qot. Hozir sening nimangni solib qo'yaman hozir. Sal. Yigit o'g'lim bu ishchi. Ishonmasangiz yuring, pechkamda yana bitta bor. Bu jilli ko'paytiraman deb yeb yotibdi. O'zi bitta yegan bo'lsam. Hay, talabam. Чё-то Bu kambag'al yo'q hech qayoqda. Чё-то lekin boy menga tekin bo'lsin beryapti, bilmam. Kambag'al yo'qmi hech Shubha qayoqda? qilyapman. Shubha qilyapman tekinga faqat suv O, alo. berayotgani. Ha? Faqat menga tekinga. Kola, Fanta, Pepsi. Ha, bo'ldi, olamiz. Sotaymi? Necha blok kerak? Bo'sh butilkalar jo'nataveringlar, o'zim nima qilib yuboraman. Kola, Pepsi sotaveraman. Ha. Hozir mana, hozir olyapman mana. Mana kola, Pepsi olyapman mana. Ova, maza qilib ichaman. Ha, mayli, qo'ydim, nima kambag'al kelib nima ko'rib qolmasin yana. Dayin. Mayli, mana kola, Pepsilarni unga sotamiz. Voy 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 voy, menga Mayli, nega ketdim. shuncha bonus bor ekan? Og'zim tinmay suv ichyapman. Nega bunaqa bonuslar bor ekan deb o'ylasam. Voy, ichim o'zi ichim o'tib ketadi. Voy, qusib Alo. Buni birov bir qilaman o'zi bunga bormi? Birov bir qilaman. O'shani yediraman hozir. Qanaqa qilib yeyishim qarang. Hozir buni birov bir qilaman. Qani? Tishinglarmi? Ko'tinglarga ish qildi. Mana bu go'shtni isrof qilmaymiz. Bu yerga ishqalaymiz, boyga yediramiz. Aha, ana, kichkinasi. Kichkinasi ham chiqibdi. Yerdagi bo'qrani ustiga sotib qo'yamiz. Bo'ldi. Endi hozir bularni yoniga borib yediramiz. O'rtoqlar, hozir boy boshqa yoqqa ketibdi. O'shaning uchun yana ish solingmi? Ana. Katta bo'lib ketdi tovuqlarni. Mana yerdagilarni sotib qo'yamiz. Yerdagilarni sotamiz endi. Чётки zo'r bo'ladi. Boy o'zi shunaqa, shunaqalarni yeyaversa kayf qilib yeb oladi. Endi mana boy yoniga ketamiz. Boy ketdiki. Mana boy yoniga ketyapmiz, mana. Aha. Alo, o'rtoq. Boy aka. Hozir to'xtab tur, telefonda gaplashib o'tib, borib turib, keyinroq gaplashamiz. Alo, borib tursang. Mayli. Alo, do'stim, nima? 2 daqiqa gaplashib oling muhlat. Alo, do'stim, nima deysan? Ha, nima? Kambag'al bor-u, kambag'al. O'shaga boyagi suvlarni ichirgandim. Orasida dorilardan bor edi, shiralik qiladigan. U basseynda o'zim nimalar qilmadim. Man xo'p, nima deysan? Yana mayli o'rtoq, keyinroq qilib ol, boya kambag'al ham o'tuvdi. Kambag'al, qayerdasan? O, boy aka. Ha, nima demoqchisan? Sizga bitta tovug'imni so'yib, go'shidan olib keldim. Go'shini ta'mini tatib ko'ring. Yeng. Go'shti yomon. Чё-то senga ishonmay o'tiribman-da, mayli. Yeb ko'ring. Чё-то buning nimasi ta'mi judayam boshqacha bor. Tovuqni bo'qini sotgandim-da Bu sizga. yoqqa yaramassan, kambag'al, блядь.